Hamma joyda qurg'oqchilik, daraxtlar qurib ketgan. Lekin Xudo bor narsa, Allohning mo'jizasini ko'rsataman hozir sizlarga. Mana bu daraxtga e'tibor qilinglar. Mana qurib yotibdi. Lekin mana bu narsani qarang. Xudoga hech narsa emas. Xohlasa tabiatnimi, insonnimi, xohlasa quritadi, xohlasa tiriltiradi. Mana yonida qurigan barik, lekin ochilyapti. Suv yo'qligidan qurib ketgan hamma yo'q mana. Bu daraxt ham aslida qurigan daraxt, lekin mana bir tomoni gullab-yotdi. Sentyabr oyi. Bugun 29-sentyabr. E'tibor qiling. Mana uchida ham bor. Mana bunday qilib bari to'kiladi. Yaratgan egam o'zingdan boshqa iloh yo'q bu dunyoda. Yana bir marta men mo'jizaning guvohi bo'lyapmiz. Bu bor narsa.